Barchangizga assalomu alaykum. Sizlarni yana YouTube kanalimda ko'rib turganimdan bag'oyat xursandman. Bugun prezident maktablariga tayyorlov uchun keyingi savollarni ko'rib chiqamiz. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Bizning mehnatimizni samarali bo'lishi uchun ko'proq insonlarga yetib borishi uchun yaxshi baholasangiz, albatta like tugmasini bosib, kommentariyada savollaringizni qoldiring. Demak, boshladik. Demek iki xonali sonlar bor ekan, mana shu iki xonali sonlarga biz 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 sonlarni yozib, mana shu tenglikni to'g'ri bajarishni ta'minlashimiz kerak. Endi bu biroz mantiqiy savol bo'lgani uchun biroz o'ylashni talab qiladi. Deylik biz biroz fikrlash qobiliyatiga ega bo'lishimiz kerak. 2 xonali songa 2 xonali son qo'shilganda 3 xonali son bo'lishi tabiiyki qaysidir ma'noda kombinatsiyalarni biz qilib ko'rishimizga sababchi bo'ladi. Ya'niki qanday holatda 3 xonali son bo'lishi mumkin? 5, ya'ni 2 xonali sonni boshlanishi 5 bilan boshlanib boshqa xona va ikkinchi qo'shiladigan son 6 bo'lsa, mana shunda bu 3 xonali sonni tashkil etib berishi mumkin. Lekin 5 ga 6 ni qo'shadigan bo'lsak 11 bo'ladi, to'g'rimi? Mana bu 5 dan keyin qolgan kichkina sonlar qo'shilishi natijasida 10lik son hosil bo'lmaydi. Ya'ni eng katta qoladigan 3 bilan 4 bo'ladigan bo'lsa, ikkalasining yig'insi 7 bo'ladi, lekin mana bu qiymati chiqadigan 11 ni o'zgartiradigan, ya'ni mana bu qismdagi 10likni o'zgartiradigan son hosil bo'lmaydi. Ya'ni 5 bilan 6 ni qo'shish orqali 3 xonali son hosil qilishimiz mumkindir, lekin afsuski mana bu 2 ta 1 ni o'rnini o'zgartira olmaymiz. Ya'ni 2 ta 1 qatnashtirishimiz bu mana bu tenglikni noto'g'ri kelib chiqishiga sababchi bo'ladi. Shuning uchun 5 bilan 4 kombinatsiyasini ko'rib chiqamiz. Ya'ni 5 bilan boshlangan 2 xonali son hamda 4 bilan boshlangan 2 xonali sonni ko'rib chiqamiz. Lekin bu ikkalasining yig'indisi afsuski 3 xonali sonni bermaydi. O'shaning uchun 6 bilan 4 kombinatsiyasini ko'rib chiqamiz sizlar. Tushunarli? Bu kombinatsiyani ko'rib chiqadigan bo'lsak, 6 bilan 4 bu yerda sonimiz bor, qo'shamiz. 4 ga 6 ga 4 ni qo'shadigan bo'lsak 10. Bizda kombinatsiyamizda qaysi sonlar qoldi? 2, 3 va 5. 100% o'rinli qilib ko'radigan bo'lsak, 2 ni bu yerga joylashtiramiz, 3 ni bu yerga joylashtiramiz va natijada bizda tenglikni to'g'ri bajarilgan qiymati hosil bo'ladi azizlar. Demak, biroz mantiqiy bo'lgan savol, bunga mantiqni biroz ishlatish kerak, xolos. Demak, keyingi savolga o'tamiz. Ayiq uyg'oq bo'lganida har doim 1 soat ichida 50 gram barg yeydi. Kecha 20 soat uxladi. U qancha barg yedi? Demak, azizlar, 1 sutkada, ya'ni 1 sutkada sutka deb yozsak, 24 soat vaqt bor. 24 soat vaqtimiz bor. Demak, u 4 soat davomida uyg'oq bo'lgan. Tushunarli, 4 soat davomida uyg'oq bo'lgan. 4 soat davomida esa bizda yuqorida aytib o'tildi, har bir soatda 50 gramdan barg yerkan. Bu albatta 200 gram ekanligini bizga bildiryapti. Demak, savol juda ham oson, faqatgina bizga o'ylash uchun aytilgan qism bir sutkani qanchaligini bilish hamda 20 soat uxladi degan joyda o'sha 24 dan 20 ni olib tashlab 4 soat uxlaganini bilish. O'sha 4 soatni keyin 50 gram har bir soatda yeydigan vaqtiga ko'paytirib umumiy natijani olish. Aslida savollar juda ham oson, faqatgina biroz o'ylashni talab
qiladi azizlar. Demak, bugunchi hozircha o'rganishimiz kerak bo'lgan savollar mana shulardan iborat. Bizim mehnatimizni qadrlash hamda ko'pchilik yetkazish uchun iltimos qilardik, like va kommentlarni tindirmanglar. O'zingizni ehtiyot qiling, savollarni kommentariyada yozib qoldiring. Salomat bo'ling.